Mahallani obodonchiligiga qarash qo'yyag'ilar. Hay, shuni ham ayam tagiga qo'yasizlarmi? Gökteki güneşin yerdeki hali ona sorsam fıstık gibi. Yedilar meni, nima bo'lgan, yutdik. Hey, futbol desa jonlaringni berib yuborasanlar a? O'sha Holand uyingga ikkita non ko'tarib kiradimi? Yo'q. Ma bo'lmasa, o'sha Mbappe ukam sovqotibdi deb ko'tingga gamaja beradimi? Yo'q. Ma bo'lmasa, o'sha Husanov senga yordam qiladimi? Ha, sinfdoshim bo'lgan, doim yordam berib kelgan. Ma bo'lmasa, sol bo'lmasa, sol bo'lmasa, fiskal Barsa davay. Ha, Andijondagi psixomansani ko'chasidagi onkologiya ro'parasidagi Dennis mebelga keldim. Ha, endi uylangim keldi-da. Qallama menga kelmasang bo'lmaydi, uylanib yuboradigan mebellar bor ekan. Ha, qo'yyog'i texnikalarni chet eldan olib kirishar ekan. Dermesda hamma mebellarga 30% gacha chegirma ketyapti ekan. Dermesni mebellarichi Turkiyaning mebellari bilanchi adim-adim solishib ham qo'yaverar ekan. Uyingga olib borib o'rnatib ham berishar ekan. Ha, hozir o'taman qo'yyog'i. Ha, uylanaman deb mebel ko'rgani keldim. Hozir qaytyapman, bo'pti. Boshqamizga yozsam balam. Bemalol. Ya, bo'lmaydi. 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 Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Ma uka, ma, shu orqada o'tkazib o'tir. Kallangga qo'yyog'i.